Komanda qaytyapti, yomg'ir yog'yapti. Mana komanda sekin mana. Voy! Nexia 2. Nexia 2 legenda torni tepasida, ey, mana qaranglar. Hammasi katta mashinalar, Trailblazer, Lexus, Jeep, Nexia 2 legenda, ey. Tushunmadim lekin, dengiz sathidan 1100 metr balandlikdamiz. Tog'ni tepasida turibmiz mana. Balandda turibdi Lexus. Qoyil qoldim men lekin. Ha bola. Mana bu yerdan chiqib keldi. O kelyapti, kelyapti, kelyapti Nexia 2. Nexia 2 legenda. Mana. Voy qoyil lekin, tog'ni tepasida. Mana bundan baland tog' yo'q. Endi Nexia 2 ni legenda qilamizmi? Nexia 2 legenda. Shopiriga gap yo'q lekin. Va alaykum assalom. Gap yo'q lekin. Mesniymi desam Toshkentni nomer ekan. Qoyil lekin. O'zimiz ikkita bunaqa mashinadan chiqdi. Mana bunaqa off-road mashina kerak emas ekan. Nexia 2 bo'lsa bo'ldi ekan, mana.